Xo'p, keyingi savol. Ha, o'qing. Moida surasi 44 oyatini ham gapiring bilsangiz deb yozdi. Kim bu aytayotgan odam? Fahriddin Faha. Fahriddin Faha profilidan, YouTube kanalidan bir birodarimiz Moida surasining 44 oyatini bilsangiz gapiring debdilar. Alhamdulillahi robbil alamin. Moida surasining 44 oyatini bilamiz va u oyat to'g'risida alohida suhbat qilganmiz. Alloh subhanahu va taolo Moida surasining 44 oyatida avvalo yahudiylar, Bani Isroil ahli kitoblardan bo'lgan Bani Isroil toifalariga xitob qilib yuqorida keladi. Tavrotni, Tavrotga amal qilishlikni, Tavrot ularga ilohiy kitob sifatida nozil qilinganligini, Tavrot bilan hukm qilishlik vojib ekanligini keyin gapirib, oyatning oxirida "Va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun" degan. Kimda kim Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilmasa, ana o'shalar kofirlardir degan. Xuddi shu oyat ikkita joyda keladi. Faqat ikkita joyda, bundan tashqari ikkita joyda. Bittasida fosiq, bittasida koziblar, kazzoblar deydi. Kazibun deydi ya'ni. Bittasida "Va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul fasiqun" "Va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kazibun" "Va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun". Bu 44 da shu. Oyatni tafsiri Ibn Abbos aytadilarki, bu joydagi kufr kalimasi kufrun duna kufr deganlar. Ibn Abbos Tabariyni ochib o'qing. Fahriddin Faha. Agar zolimun, men adashibman, uzr birodarlar. "Va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul fasiqun va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul zolimun" kelgan. Keyin uchinchisi kafirun kelgan. Abdulhaq Abdulhaq birodarimiz yaxshi to'g'riladingiz. Albatta bu hozir men yoddan aytyapman ko'p narsalarni to'g'rilagan birodarlarimizni Alloh subhanahu va taolo ikki dunyolarga saodat bersin. Demak, u oyati karimada Alloh hukm qil, Alloh nozil qilgan narsa bilan kimda kim hukm qilmasa, o'shalar kofirlardir degan oyat. Bu oyatni tafsirini men aytganman. YouTube kanalimizdagi birodarlarimiz balki eshitmagandir, lekin zarurat sifatida YouTube kanalida bizni kuzatayotgan birodarlarimizga albatta eshittirishimiz kerak. Chunki asosan o'sha Abdulloh Zufarga o'xshagan, Mahmud Abdulmo'minga o'xshagan savodsiz sharlatanlarga aldanayotgan birodarlarimiz bechoralar shu joyda. Bular ilmning aslini bilib qo'yishlari kerak. Ilmning aslini bilmasangiz, ular sizni aldab ketadi. Nima deyishyapti? Alloh lozim qilgan narsa bilan hukm qilmagani uchun bular kofir deb O'zbekiston yurtini kofirlar yurti, musulmonlarni O'zbekistondagilarni murtad deyapti. Islomdan gapirsak shu oyatni bilasanmi? Gapirsan ham murtadsan-ku deyapti. Fahriddin Faha'ga o'xshaganlar. Fahriddin Faha. Bu oyati karimaning agar siz qasd qilayotgan maqsad bilan ma'nosini aytsak, avvalo bu oyatning siz aytayotgan ma'nosiga ko'ra siz ham kofir bo'lib qolasiz. Siz ham kofir bo'lib qolasiz. Chunki "va man lam yahkum" deyapti Alloh taolo. Kimda kim deyapti. O'rtadagi kim kalimasi mutlaq umumni ifoda qiladi. O'sha kimga faqat abror kirmaydi. U kimga faqat O'zbekistondagilar kirmaydi. Unga Abdulloh Zufar ham kiradi. Abdulloh Buxoriy ham kiradi, Fahriddin Faha ham kiradi. Qayerda o'tiribsiz, Fahriddin Faha? Qayerda o'tiribsiz? Siz Alloh hukm qilgan oyatlar bilan hukm chiqaryapsizmi? Savol sizga. Ha desangiz, nima hukm chiqaryapsiz? Nima? Allohning nozil qilgan narsasi bilan hukm chiqaryapsizmi har bir ishingizda? Yer yuzida yo'q bunday holat. Bu umum mutlaq emas. Buni mutlaq deb faqat O'zbekistonga, faqat musulmon jamiyatlarga, faqat islomdan gapirayotgan odamlarga ularning ilmiy suhbatlarini obro'sizlantirish uchun yo'naltirayotganlar, avvalo Fahriddin Faha bilmayotgan bo'lsangiz, shu savolni berganlarga bering siz. Sanchi deng.
Sanki sen o şey men kelimesine kiresen mi? Abdülmumun kiredi mi? Abdullah Züfer o şey men kiredi mi? O ayette uyan var mı? Allah Teala ve men lem yahkum degen de men kelimesine uyan kiredi mi? Kiredi. O ayetiyetken manaya göre Abdullah Züfer kafir buladı. O özü ayetiyetken manaya göre. Çünkü uyan katta oturdu hazır. Kayırda oturdu. İslam hilafatını kurup alıp bu Mars'ta yaşayıptı mı? Ya Satürn'de yürüptü mü? Mirrih'e uçup gitken mi? Yok. O yeryüzü demiş kılın. Yeryüzü de bu sekere fahırdın faha. Bırak işke. Şuna kal mı? Yok deyin, yok deyin ki. Ayetini ayetiyetken peytinizde ayetinin iki tamamını ötkür ikerliğini isten çıkarmayın. Kesemen degen de özüyüzü kesip arışını isten çıkarmayın. Bime enzalallah'taki bime hem am o, umum o. Allah nazil kılgen her kan ney narsa bilen. Allah Teala ne nazil kıldı insaniyetke? Adem aleyhisselamdan ta Muhammed aleyhisselatü vesselam geçe nazil kılgen kança kança sahifeler var. İbrahim aleyhisselamda nazil bulgen sahifeler. Davud aleyhisselatü vesselamda nazil bulgen zabur. İsa aleyhisselatü vesselamda nazil bulgen İncil. Musa aleyhisselatü vesselamda nazil bulgen Tavrat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge nazil bulgen Kur'an. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge Kur'anca berilgen alohida vahiy. Bularının hammesi bilen hüküm çıkarış gerek mi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bime enzallallah bilen hüküm kigeller degen de Allah nazil kılgen hamme narsa bilen hüküm kigeller mi? Fahırdın fakha. Saval, siz saval bir yetkeninizde karşınızdaki adamını yaş boladı boylamayın. Sizga tani qilmoqchimas men. Sizdan birinchi marta suhbatlashayotgan bo'lishimiz mumkin. Balki bu gaplarni birinchi marta eshitayotgan bo'lishingiz mumkin. Chunki balki siz eshitib yurgan Abdulloh Zufarlar siz va sizning atrofingizdagilarni xuddi shundoq xarib qilib yurgan bo'lishi mumkin. Ko'zingizni oching. Agar bima anzalallohdan murod Alloh nozil qilgan narsa, narsa kalimasini ma ifoda qiladi arablarda. Mutlaq umumiyni ifoda qiladi. Agar Alloh nozil qilgan barcha narsa bilan hukm qilmasa u kofir desa, na'udhu billah, Nabi sallallohu alayhi va sallamni ham kofir deyaptilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Alloh nozil qilgan hamma narsa bilan hukm qilmaganlar. Voqealikka, hodisaga, holatga yarasha oyatning ijtihodiga zarurat bo'lsa ijtihod bilan, vahiyning o'ziga tegishli vahiy bilan hukm chiqarganlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge hali ayetler nazil bumestan hammesi tügemestan turup kagen ayetler nazil bumestan turup bir kança hukumlarda çıkar gelirler. Keyin o hukumlarının bir kançası nasıh bulup yangi ayetler nazil bugen. Peygamber aleyhissalatu vesselam hukum çıkargan ve o nasıh bulup amaldan kolgan ayetler bilen ham hukum çıkarışımız gerek mi? Braderim biz Abdulloh Zufarga o'xshagan, Mahmud Abdulmo'minga o'xshagan odamlarni gapirsak, g'iybat qilyapti deb mavzuyimizni obro'sizlantirishga urinmang. Hech qanaqa g'iybat joyi yo'q. Ularning shotirlari, atrofidagi sharlatanlar, troll kompaniyalari har bir gapimizni kesib, yetkazib turishibdi. Qo'limizda dalillarimiz bor. O'sha she'r yozayotganlar Abdulmo'minni homilasidan tug'ilgan. Abdulmo'min tuqqan uni. Ularni o'zi shular. Quloqlar ichimizda. Ular hammasi eshitib turibdi. Biz ularni ilmiy bahsga shuning uchun chaqiryapmiz. Odamlarni boshini aylantiryapsizlar. Bitta oyatni o'zida qancha xiyonat qilib tashlayapsizlar. Biz buni fosh qilishimiz kerak. Biz xalqimizga, millatimizga haqiqatni ko'rsatib aytishimiz kerak. Aytyapmiz. Davom etamiz. Umrimiz bor ekan, jonimiz tanimizda ekan, Alloh kuch-quvvat berar ekan davom etamiz. Botil toifalarning mag'lub ekanligiga biz ishonchimiz bor. Haq yo'lda ekanmiz, g'olib ekanligimizga ishonchimiz bor. Ha, va menga siz ham kirasiz. Bima anzalallohga payg'ambar alayhissalotu vasallamni ham kofir deyapsizlar. Ko'zingizni oching. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Alloh nozil qilgan hamma narsa bilan hukm qilmaganlar. Hodisaga, voqealikka, voqeaga tegishli ma'not bilan hukm qilganlar. O'sha ma'notni ahli ilm biladi.
Şunun için mezhepke ergeş vacip deyiledi amilerine. Şunun için ahli ilimden sonra deyiledi. Şunun için fes'alu ahle zikri in kuntum la ta'lemun deyiledi. Allah nazın kigen narsa bilen hukum kılmasan kafirsen diyetkenler özü ilimli mesmenu deydi. Ha, ayetke kure sen ilimli mesmenu deyip dinden gepirsen kafir bulasan sen halge ayetke kure. Çünkü ilimli mesler ayetten gepirişki hakkı yok. Ular ahli ilimden soruş gerek. Ayet, nazıl kılınken ayet var. Çünyapsız mı? Bu sizge dostane ilmi hakikatlerini bayanatı. Kabul kılın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Acir, mükafat, savaptan umut var mız? Siz hidayetinizge erişesiz. Kabul kılmasanız biz yetkazdik. Akıl var sizden Allah subhanahu ve ta'ala aklingizni hokim qilib qiyomatda so'raydi sizdan. Yetgan mi desangi bu hodisa deydi. Yetgan deysiz. Nimaga yana ergashyapsan xavorij itlarga desa nima deb javob berasiz? Ularni sheriga ergashyapti odamlar. Sher to'qibdi. Ertaga rep bilan bizga rad deya berishadi. Rep. Indinga yana rok aytishadi. Xohlasa tansa tushib beradi, xohlasa ishtonsiz o'ynab beradi bular. Shuni raddiya deyishyapti. O'sharga ergashasizmi? Ularga ergashsangiz inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Biz ojizmiz. Lekin aqlingiz, xushingiz joyida bo'lsa, oyatning ma'nosi ular aytayotgan, ular talqin qilayotgandek emas. O'zbek xalqi kofir emas. 95% ha musulmon. Ular fohishalarni suratga olib yurgan bo'lsa, bizda nima ayb fohishalarni ichida yurgan odam fohishani rasmga oladi. Biz masjidlarni to'la jamoatini suratga olsak, azonlarni suratga olsak, Qur'on qiroatlarini suratga olsak, islom darslarini suratga olsak, ularga raddiya bersak, bizniki ham o'xshab ketaveradi. Chunki biz shularning ichida yuribmiz. Har kim o'zining atrofidagilarning suratini olyapti. Fahriddin Faha tushundingiz shekilli. Yuqorida aytdim. Qariqqa ergashsang axlatga borasan. Bulbulga ergashsang bog'ga borasan. Bulbulga ergashing. Haq yo'lga ergashing. To'g'rilikka ergashing. Tanishing qarg'a bo'lsa yemishing tezak deydi qadimgilar. Qarg'alardan uzoqroq turishimiz kerak. Endi Facebookdan ham savol beraylikmi?